Xullas kalom, maniki 11-число ham keldi. Тапочка sudarab do'kondan qaytyapmiz og'aynim bilan. Endi hammasi Allohdan, do'stlar. Mehnat qildik, harakat qildik. Hammasini qildik. Bir qadam qoldi. Sanoqli soatlardan keyin, Xudo xohlasa, urushamiz. Hozir uxlab damni olamiz. Kayfiyatim yaxshi. O'zimni yurtimda shuncha поддержка beryapti muxlislar. Xudo xohlasa, yutaman inshaalloh, Xudo xohlasa. Duoda bo'lib turinglar, sizlarni yaxshi ko'raman. Gapirayotsa gap ko'p. Бой dan keyin hamma hammasini aytaman. Ey, maylida. Duo qilib turinglar. O'sha oddiy xalqdan chiqqan Zaydari Satur.